Kelin bo'lmay o'l, uyimdan deb bo'l. Dada, nima qilyapsiz uyaltirib? Ye, onangni ham gir. Sen ham xotinlarni ishini qilyapsanmi? Mana shu uyga ayollar keldi, ikkovimiz ham xotin quliga aylanib qoldik. Lochinim, nima bo'lyapti? Enangni eri bo'lyapti, tushundingmi? Erga tegdikmi, biz uylandikmi, o'g'lim? Ikkoving ham tezda ishdan ko'ylaklarni yig'ishtirda, onangniki yo'qolish. Dada. Men o'zimga 85-yil xirchillamasini senga 2009 onasi o'ppaganini beraman. Ma kelgin, uyga kirgin. Umrim. Ashkim pashkim emas. Rohatim, bolalarni oldida aktyor chiqib yolg'ondan baqir chaqir qilib qo'yapman. Tarbiyalash kerak-ku. Senga gap qaytarib baqirgandan keyin tilim tellayapti, rohatim. Meni kechir, sevgilim.